Nexik so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexik. Mana yana Nexik so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexik kelar. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexik kelar. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexik mana kelar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana kelar. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexik 2 mana kelar. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana kelar. Belgilar bilan. Variantiga ham kelishamizmi aka? Boshdaroq bunga ham kelishsa bo'ladi, variantiga. Ha, nima qilasiz? Nexik so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana kelar. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Bunda ham karaze bor. Fons kirbek motorli avtomashina. Qaling. Chunki buncha darajaga yetib borgan odam o'tkir odam bo'ladi. Karaze ham tanlagan bo'ldim. Ko'rishyapti, kira mayli, nechta bo'lamiz. Balonlar o'rtasida seni turibdi, salonni ko'ramiz. Mana eshik yopishkalar, mana keyin polichor hali qilinmagan avtomashinaga barlari bor avtomashinada. Avto sistema o'zinikiga probegimiz. Aytadigan bo'lsak, yo'q probeg, hali ko'cha o'zdamasa ekan aytib o'tamaymiz. Bagajini ochchi. Qatorga ber, ikkinchi bor tomosha. Yo'q, belgilar blokerda. Mana orqa eshik yopishkalarimiz ekanlar, orqada ham polichor misoli yo'q. Kraska qanday ekan aka? Kraskaradmi? Kraskaradmi? Narx qancha bo'lar? 70 deyapti. 70 million narx hoja. Variantiga ham beramizmi yo'qmi? Yo'q, narxga bo'lsa sotiladi. Narxga bo'lsa sotiladi. Denodiga? Denoda savdosi qancha turibdi aka? 65 savdo degan. 70 savdo degan avtomashina beramiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91. 91lik? 972. 972? 9967. 9967. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia kelar. Donus 1.6 da avtomashinamiz. Metallarimiz sunuqqa qilingan super konserv varianti. Akkumulyatorlarimiz changga turibdi. Oraylarni ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu oraylari. Mana choplari kelar. Ha, bundan tashqari nomlarimiz biladi. Yaxshi holatda turib 11 yilga boramiz. Mana ishga yaxshilar, akkumulyator qilingan bo'lar. Bo'lar chiqqanlar hammasi bor. Bo'lni o'zgartirilganda tablolar. Mana ki 172 ming. Mana transport bosib o'tgan ekan. Ichki salonlar ham asa print. Bagajim bor. Bu yerlar mana ki asa print qilingan poligon hamasi bor. Mashinada. Ha? 90 lik. Telefon nomerini birdan aytib qo'ymang. 90 lik? 64 64. Necha? 294. 294? 64 64. 64 64. Mana keyin temir metani, zapaska balonlari, choklar tozami aka? Toza. 5 sumka qo'yilgan avtomashina. Mana keyin. Kraskasi qanday aka? Kirilar bilan kapotda oldiroq bor ichiga. Ichiga o'tmagan, kirilar kapotda oldiroq bor ekan avtomashinada. Variantiga bormi ekan aka? Yo'q, narxga bordim. Faqat narxga. Narxi qancha deysiz? 65. 65? 65 million narx qo'yilyapti avtomashinada. Savdosi qancha turibdi aka? Sonra 58'i gördü diyorum abi. 58'i gördü diyorum adam tamam şimdi. Sal tepe arabası gelişen mi? Tepe arabası gelişen. 60 atrafı bilmedi de bir an. 60. Aha telefonla verirler. Ay ayıttı şöyle. Hayır dike bu? Altınsoy. Altınsoy tamam ne yaptı makinesi? Mana yana Nexik so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexik kelar. Bonus 1.6 motorda metallargacha sanoqda qilingan. Prosoy varianti adashmasam. Hozir akkumulyatorlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Balonlarimiz yangi balonlar taqilgan ekan. Yumshoq balonlardan. Hozir sana ichiga chiqadi, prosto varianti mana. Polik chihol hamma narsasi bor, avto sistemasi ham bor. Probeg. Probeg qancha bo'lgan ekan? 192 ming. 192 ming km/soat bosib o'tgan. Ochiq ekan menimcha. Orqa eshik ochiqlari, orqada ham polik chiqqanlarimiz bor, linolimgacha qilingan. Orqasida temir metani bor, zapas balonlari bor.
Çoklarını görsek çokları Şifalda turuptu Tamkaratla haması zorluyor Eke narx qancha bo'ladi aka? 55. 55 million narx hoca. Kraskalar toza mı aka? Toza, udar yo'q. Udar yo'q. Tutilmagan. Qarni kraskam. Variantiga ham kelishamiz aka? Naqd bo'lsa kerak. Faqat naqd bo'lsa kelishamiz. Qayerdagi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Telefon nomerlari aka? 94lik. 94lik. 510. 510. 55 44. 55 44. Oxirgi savdosi qancha turibdi aka bermaganingiz? 46 bo'ldi. 46 bo'ldi. Berilma. Asal tepa bo'lsa kelishamiz. Nexik so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexik onagina kela. Sonstramlar motorlar, bir konsayar ekan. Metallargacha ustanovka qilingan. Xo'p, undan tashqari svetlarni keladigan bo'lsak, panelga LED lampochkalardan qo'yilgan. Xo'p, mana ekan, bu yerlarning ko'rinishlari. Bu tarafdan ko'rinishlar kelar, boqanlar yangi qolibdi. Yani dostak, sana işi kafşıkları. 50 milyon narx koş abi. Çıkar parka mas bora. Lasit sizden ama ki. Lasit sizdenler koyuyor. Ha, para bir kaç bugün? Para bir kaç mı? İki. İki kırk girgen. İki kırk girgen. 200 bin euro. Mangi telefonu lasit tenek koyuyor. Lasit tenek. Kari çaklar. Hazır arkadaşlar. Biraz koştuk. Parka işi kafşıkları ona ki. Akva print kalıngan ekan bu yerlar hamasi. Orqa tomonda ham poliklarimiz bor. Sizlar shu ham bugun. Sizlar mana bu tarafni ko'rdi. Orqasini biroz ochasizmi aka? Orqa eshiklar ham polni shunga qilingan. Metallarimiz bormi? Mana. Taglari ham shunga qo'yilgan ekan. Kraskasi qanday ekan aka? Hozirroq bor-a? Necha foizlar bor endi? 10 foizlami, 5 foizlami? Ha, hozirroq kraskasi bor lekin. Narx qancha bo'lyapti? 50. 50 million narx qo'ycha varianti? Faqat naqdga. Qayerdagi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Telefon nomeri? 88. 88 kodi bilan? 806. 806. 68. 68. 00. 00. Savdosi qancha turibdi aka? Oxirgi savdo. Qancha savdo bo'lgan? Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir Son Stramblor motorli avtomashina. Propan ustanovka qilingan. Motorlarimiz yangi turibdi mana. Gemoroidlarimiz. Avtomobil choklari hammasi. Balonlar, sakatiska balonlar. Hop, yangidek turibdi mana. Salonni ko'rsak. Salonning ichiga chiqarlar bor. Poliklar bor, chiqollar bor ekanlar mana ekan. Bari ham bor avtomashinada. Magnitofon Pioneer. Probek 181 000 km masofani bosgan. Mana, propan. Choklar toza turibdi. Zapaska qolganlar joyida. Nima bo'lgan ekan degan. Kraskasi qanday ekan aka sizlarmi? Mendan kraska toza. Narx qancha bo'lyapti aka? 55 dan. 55 million narx bo'lsa, variantiga ham? Variant yo'q, naqd. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerga? Sharon. Sharon. Sarasa Sharon degan avtomashinasi. Savdosi qancha bo'lyapti aka? 45 ga beraman. 45 ga berilmadi avtomashina. Sal tepa bo'lsa berib yuboramizmi? Sal tepa bo'lsa kelishamiz. Kamchiligi yo'qmi aka motorlarimizda xato paydarmi? Yo'q. Kamchiligi yo'q. Telefon nomerini aytamizmi? 94lik. 94lik. 578. 578 0077 shumi? Shunday. Ikkinchisi ham mana. Ikkinchisi ham shu. 88 mi? 88. 847 0091. 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina 56 million ga ketdi mana ekan. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mana ekan. Sons gibrid motorli avtomashina metallar ustanovka qilingan, akkumulyatorlar yangi turibdi. Yomoridan ko'rsatadigan bo'lsak, yon taraf choklarimiz bo'ladi. Uzr tog'a. Yon tarafdan ko'rinishi. Balonlarimiz bu 16lik balonlar. Adashmasam 16lik diska balonlar qo'yilgan. Hozir salonni bir ko'rsak. Shunga qilingan avtomashina, eshiklari polni. Poligimiz bor, chiqollar ham yaxshidan turibdi, barlar turibdi avtomashinaga. Rullarda o'zgartirish bor, mana bunaqa. Mana ko'rdinglar.
Probek 73000 kilometr masofani bosib o'tgan avtomashinaga pioner magnitofon qo'yilgan. Richaklarda o'zgartirishlar qilingan avtomashinaning polni. Adashmasam kolonkalar ham shunday o'zgartirilgan. Stabilizatorlarni ko'rib turamiz. Qayoqqa chiqib yuboraman, rozi misan? Mana ki, bizning avtomobillar, orqada ham poliklarimiz, shoqlarimiz hammasi bor, kujinli shoqlardan chiqadigan. Orqasida temir metanmi, temir metan. Mana bu o'rtak choklarini. Choklari toza. Pasporlar joyiga turibdi. Mana. Magnitofon ham chetga turibdi. Aka narxi qancha bo'lyapti aka? 65000 deydi. 65000 narxi o'shayapti. Kraska tozami aka? Toza. Kraskasi toza. Variantiga ham kelishamizmi yo'qmi? Yo'q, variant bermayman. Faqat narxga. Qayerda ekan? Termizda. Termizda avtomashinasi. Telefon nomerlar? 99 99 kodi bilan 046 0097. Soat 10 dan keyin bezovta qilmaymiz akalar. 10 dan keyin O'zbekiston vaqti bilan 10 dan keyin bezovta qilmaymiz. Faqat rastadan Nexi 2 so'ragan avtomobillarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 modeli ekanlar. Bizon 1.6 motorli avtomashinamiz, metallarimiz esa sanoqlangan. Super konser varianti ekan. Akkumulyatorda yangi turibdi. Hop, dastlar mana yon tarafidan ko'rsatdik. Qolonlarimizdan yaxshi holda turibdi. Hali ancha ish beradi. Salonni biz ochib ko'ramiz. Salon eshik ashkalari mana ekan. Poligimiz bor, chiqolimiz bor, baram bor avtomashinada. Oddiy sistema o'ziniki. Pullar 300 mingmi? Ha, 300 ming probek. Orqasini. Bu qaysi kanal qilardi? Deno mashina bozorimizdagi. Ha. Poliglarimiz bor, chiqolar bor, 21 ming. 21 ming. Mana. Mashina to'liq ko'rinishi. Hop. Metana bor avtomashinda mana aka. Darasmonlar yo'q ekan, chaqlar to'xtatdi. Kraskasi qanday ekan aka, sizami? Yo'q. Toza kraskasi yo'q. Sizdami bu? Ha. Aha. Aka kraskalar qanday ekan, ma'lumot berib yuborasizmi aka? Kraskalar qanday ekan? Qarani turibdi, chiqadi kraskasi yo'q. Narx qancha bo'lyapti? Pitnolari bo'ldi, mayda shilik. Mayda shilik pitnolari. 50 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi aka? Variantiga ham bormi? Variantiga yo'q. Faqat narxga bo'lsa kerak sizlar. Qayerdagi? Deno. Deno o'zining telefon nomeri aytasiz? Telefon nomeri. Telefon nomerimi? 97. 97 lik. 722-23-01. Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 mana aka belgilar bilan ko'rsatamiz. Son Stramblior motorli avtomashina. Xo'p, bitta kunga propan o'rnatilgan ekan. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Bunga moraylarni ko'radigan bo'lsak, mana aka. Mana bu tarafda choklari mana. Hozir avtomashina. Xo'p, balonlarimiz, yumshoq balonlar taqilgan, yangi. Salonni ko'rsak. Salon eshik ochiqlar, prosta varianti, poli chiqa hammasi. Aka necha kilometr yurgan? 109. 109. 109 ming. Transform bosib o'tgan avtomashina. Pulta o'rnatilmagan aka? Pullari ham bor deysizmi? Mana. Orqa eshik ochiqlar aytilgan. Hali ham poliklar, chiqollar hammasi bor. Orqani olib qo'yamiz. Ana orqa tomon to'liq ko'rinishi. Hop, balon ekan. Propan. Bosh balonni ko'rdik. Mana choklari. Aka kraskasi qanday ekan? Old kapotda bor. Narx qancha bo'lyapti? 52. 52 million narx bo'yicha. Variantiga ham kelishamizmi aka? Boshqaro qarib bunga kelishsa bo'ladi, variant. Ha, nima qilasiz? Telefon nomeri? 99. 99lik. 672. 672. 0872. Qayerda? 77. Qayerda kerak aka? Denovda o'zining.
Nexik so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexik mana aka. Donus 1.6 motorda sutetgan serveranti. Al gaz qo'yilmaganmi aka? Ya salondan qo'yilgan. 15 ming provek mana gemolar hammasi aka. Nimasi yaxshi bo'lmoqda. Balonlar ham yangi. Yangi balonlar. Ko'rsak bo'lami aka? Yangi mashinalar yaxshi. Aha, ha, eşik aşıkları var, poliklerimiz kol, hamasi var. Kalp temirli tersin tabi gün bir korsak. Rabiklerini alıp görüp atamız. Burası 56.000 rabik var ki yaptı maşina. Hop, audio sistemi hamasi özünü ki, barlar yok kaldı. Bana gel, kanat. Orkasını bir şükürtelim. Hop, bana, ön tarafta gördüğünüz şey orkada. Öğrendim. Orkada zapas bulanlar yani halde durdu. Umman çınakam mı? Umman çınakam zavutski zapas bulanlar. Çokları hamasi toza durdu. Narık kança böyle yaptı ki? 80 diye yaptı. 80 milyon narık boş yaptı. Variyantı gen gelişemiz mi? Fakat narık bize gelişe ola. Hayırdır ki? Uzun dükkan. Uzun tuvanlı yaptı maşina. Savdası kança böyle yaptı ki? 74. 74 milyon savdası uptattı yaptı maşina. Berlin yaptı. Telefon numara aytib qo'y. 88. 88 kodi bilan 244 244 82 84. 82 84.